Assalomu alaykum birodarlar, holatlar yaxshimi, charchamalayapsizlar birodarlar? Bu videomiz xudo xohlasa inshaalloh avtomobil bor birodarlarga tashlab qo'yamiz yengilgina. Xo'p, endi birodarlar, shu ertadan juma kunidan boshlab turib полировка larimizga полный aksiya beramiz. 12-iyundan boshlab oyni oxirigacha 500 ming so'mdan полировка qilib beraveramiz. Ana, eski holatlarni ko'rishlaring mumkin. Eski holat chiziq, o'rta darajada qonayapti. Bo'lgan holat ana xudo ko'rsin. Oyna ko'p. Идеально chiqdi. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, aloqa chiqib kelaversa, aloqa uchun 95 233 11 15. Bu videomizda avtomobil bor birodarlarga tashlab qo'yamiz. Like, подписка va ochish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa inshaalloh bundan keyin yaxshi videolarimizni qo'yib boramiz. 12-iyundan aksiya boshlanadi. Juma kunidan boshlab полировка qanaqa mashina bo'lishidan qat'iy nazar, полировка miz 500 ming so'mdan, hamma yo'q ichida. Идеально qilib shunday qilib chiqarib beramiz. Manzil so'raganlar uchun manzilimiz Qulbekda joylashgan. Ba Qo'qon tomondan kelish, и ba keyin Yaypan tomondan kelishda Arbat magazini Transbank ro'parasida joylashgan. Like, подписка bosishingizdan chiqadi. Xudo xohlasa bundan keyin yaxshi videolar qo'yib beraveramiz. 12-iyundan aksiyamiz 12-iyundan kuni ertaga juma kunidan boshlanadi. Xudo xohlasa aloqaga chiqib inshaalloh olib kelaverasizlar. 500 ming so'mdan полировка.